Yo'q, Tog'a, tog'a, kredit. Tog'ajon, to'xtang, yugurtirmang, kredit to'lang. Yo'q bola. Yugurtirmang, tog'a. Tog'a. Kredit to'lang, tog'a. Yurakni gemoroy qilasan-ku, uyga kir. Bozorov Bo'ston kreditingiz bor. Og'zing yopgan choydan oqan. 2,5 million. Bittasi berish kerak edi, o'sha bersa ertaga yetib beraman senga. Boring, hozir olib keling, man kutib turaman. Ya bugun ketolmayman man, loy qilishim kerak. Boring, olib keling, man ungacha ko'rib turaman. Hech kimni qarzi yo'q edi-ku mana-li. Ketdim, ko'cha aylanib kelaman. Ya nima bo'ldi? Nima aylanib kelim yo'q ekan. Lekin bitta magazinchini berayotgan joy bor edi, o'sha bersa agar. Boring, olib keling hozir. Ya man devorlar oqlashim kerak, bugun vaqtim yo'q mani. Boring, tezroq borib keling, man ketishim kerak. Ketdim, shodi bilan ikki xil karta qoqib kelaman. Bo'ldimi? Hop, pishilla yopdimi buraging yana? Akajon, to'lang, uyimga ketay. E, to'g'risi o'zimni ham jonimga tegdi. Hozir sigir chiqarib sotaman, pulni olib kelaman. Qutulamanmi keyin? Shunday qilaylik. Bo'ldi. Sen o'tlan yurib turgungacha. Hozir aka sigirini sotib kelib kreditini to'lasam, man ham uyga ketardim. Bolalarim ham katta bo'lib qolgandir. Ukajon, mana bozor ko'tarma, to'g'risi. Bozor bo'lganimiz yo'q. Rayn sartaroshman, narda o'ynarlar bu kishi. Og'zingni yop, bor yo'qol molxonaga. Sen shu yerlarni og'darib tur, man pul topib kelaman kreditga. E, bo'ldi-da endi aka, odam yosh bola ko'ryapsizmi? Ertalabdan kechgacha orqanglardan yuguraman. Aybim bankda ishlaganimmi? Kredit olgan aka, to'lab qo'ying-da aka. Man ham odamman. Osh. Ish qilib olib kelsinlar-da. Dada, mandat javoblar chiqibdi. Kim bo'ladi o'g'lim, qalay bo'ldi? Yiqilimman. Ha, o'ziz molni boq, qo'yni boq degansiz, keyin tayyorlanolmadim-ku. Mana aybdor qilibdimi bu? Ey, ey, darmayt, sen marni boqishga kirolmadingmi? Qamasan, boqaman-ku. Ey, Jekichan, mani og'zimga o'tib ketgan joying yo'q. Borasan soyachaga o'tirasan. O'tni ham suvni ham o'zim topib ichaman man. Man san qaytarib kelaman ketib qolsang. O'tib olib karta o'ynaysan, yutqizga qaytarib keladi qo'ylarni. Sen karta o'ynaysan? Hey, yuring bu yoqqa. Keling, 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 keling. Buni oling buni. Ye, sigaretmi? Ha, sigaretcha qancha tayyorlanish kerak edi. E, u jo'ramniki. Yuramniki deyapti-ku. Jo'rasi ketirib biz unga qo'ymaydi. Buni aytib ishlating to'g'ri. Yuring bu yoqqa. Keling, keling, keling. Buni tagini ko'taring. Ye, nosmi? He, ampamman to'xta. Nos pos qilgancha o'qishga tayyorlanish kerak edi. Sen biz obedgacha uxlaysan, molga o'xshab. Man aralashtirib nima keragi bor endi? Ey, gap deganiga gapda endi bir. Buna emas-ku, tog'a. Mang sutni zolang, sog' bo'ldim. Chop chiqarding ketib. Bu dalaga chiqib olib qizlar bilan telefon gaplashadi. Alo, jonim, oldinga bo'lib qolsam nima qilading, ha? Gapir, ha? Buni o'zi ham begona qo'ylar ko'rsa qiladi. O'qishdan yiqilgan san, man emas, ey. O'g'lim, endi bunaqa emas-ku. Sendan qancha katta-katta umidlarim bor edi. Bitta qo'yni oldiga men boshimga egib o'tiribsan. Qo'chqor. Ha, qo'chqor. Dada, taksichilik qilaman, arendaga Maticha Sparkcha olamiz, ana qo'chqor sotamiz, puliga ana qilamiz keyin. Kimni sotasan? Bos, bos, qamchi bos, ot choptir.